Tog'a, necha yashar qo'chqoringiz? 4 4 tish bo'lgan qo'chqorimiz. Necha pul narx aytdingiz? Bozor 12 million qildi, bermadingiz. Aytilishi, so'ralishi 15. 15 million so'm narx aytilyapti, 12 million so'm savdosi bo'lyapti shu qo'chqorimiz. Telefon raqam qoldirib olamizmi, tog'a? Zotga so'raganlarga necha raqam qo'yamiz? 94lik 408 54 25 raqamga qo'ng'iroq qilsanglar, mana shu akamiz bilan bo'ladi. Ismingiz kim? Tolib akamizni qo'chqorlari. Zotga nima, to'g'ri, Tolib aka? Qarashan qo'chqorimiz. Zotga qo'shishga zo'r. Manzilimiz Sirdaryo viloyati, Sirdaryo tumani. Hozir qoldirilgan raqamga qo'ng'iroq qilib, bemalol savdo qilishinglar mumkin. Uyingiz manzil Olmazor. Toshkent viloyatidan kelgan ekanlar. Bozorimiz Sirdaryo viloyati, Sirdaryo tumani. Savdoyingizga baraka, sog' bo'ling.